مارا بزن بولاری کن بسن لایف آمی آم Assalomu alaykum. Mana bugun Umon guruhini vakili Zohid Cho'pon kelib qolyaptilar. To'ylariga tanlayaptilar. Zohid vaqtli bo'ling. Rahmat. Miss Kamila savoliga 3 minut o'tishingiz bilan. Rahmat. Vaqtli bo'ling. Yeah.
o'rgandim. Bugun mana shu ayolga qarab turib, barcha o'rnakni namunani shu ayoldan olgan ekanliklarga yana bir karra guvoh bo'ldim. Bunga shubhamiz yo'q. Zero aziz onajonlarimizning bergan tarbiyasi farzandlarda oyna kabi aks etadi. Azizlar, onajonlarimiz juda ham baxtli, ularning ko'zidan, yuzidan sevinch ko'z yoshlaridan bilishimiz mumkin. Ana endi onajonlarimiz o'rinlarini almashtirishlarini so'rayaptilar mutaxassislarimiz. Ya'ni ikki tomondan, ya'ni onajonlarimiz o'z joylarini almashtiradi. Xilma-xillik fotosessiya jarayonining ko'rkamligi uchun xizmat qiladi. Qo'llab-quvvatlab turamiz.